Maxsus dakan o'yini 1 2 3 ga. Maxsus aka ukalar. Mana. O'z fikringizni kommentariyaga qo'yinglar. Like, kommentariya yozish esdan chiqmasin. Ana o'g'il bola joning sog' bo'lsin. Zo'rlarni ko'rsatib o'tamiz hali. Mana shu musofirlik aka ukalarimiz uchun chiqarib oladi. Bola jo'ja hali makkachilarga bixi yo'q. Mana. Mana. Joning sog'. Pistirmadagilar aka ukalar, pistirmadagilar bular. Bekachilarni Instagramga qo'yib qo'yganmiz. O'tib ko'rishinglar mumkin. Dakan o'yini 1 2 3 qilsanglar chiqib kelaveradi. 1 2 4 qilsanglar chiqib kelaveradi. Bekachilarni ashaga qo'yyapmiz, yaxshi ko'radilar. Nokautchilarni. Instagramda ham bunaqasiga silkaga qo'yib qo'yaman silkasini. Yo bo'lmasa yozib qo'yib qo'yaman. Kelib tomosha qilaveringlar ukalar. Bekatchilari polni Instagramda bo'lyapti. Ana joning sog'ligi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Sizlar ko'rib maza qilayotgan bo'lsanglar musofirda aka ukalar, men xursandman. Sizlar uchun chiqarib boraveraman maxsus. Bekatchilikni tomosha qilib o'tirasizlar. Instagramga o'tsanglar urushlarni ko'rib qo'yasizlar aka ukalar. Bekatchilarni. Ko'rib o'z fikringlar qo'yib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.